iPhone telefoningizni o'g'irlab ketdimi? Oh, yomon bo'ldi-yu. Lekin qizni oldida past ketib qo'ymaslik kerak. Ya, hech qisi yo'q. Hech qayerga achinmayapti mabodo? Yo, nima achiydi? Bitta telefon ekan-ku. Yamonam успокаивающий odam ekansiz, e, gap yo'q. Xarakterim shunaqa, успокойный man. Ketdik. iPhone baribir iPhone zo'r, dizaynni qarang. iPhone telefoningiz sizga tushib ketdimi? Yo'q. Ichingiz achyaptimi? Yo, nima achiydi? Bitta matoh-ku. Yamonam высоковольтный odam ekansiz, e. Nima degani u? Ichi keng odam bo'ladi-ku, tafakkur qiladi-ku. Ha, mana высоковольтman. Dadam ham высоковольтный da. Zo'rmikan? Cheflamchalari zo'rda. Buni 3 xil ta'mi bor. Индейка ligi bor, ot go'shtidan bor, sirligi bor. Oilaviy mazza qilib yeymiz. Men o'zim har doim shunday yeyman. Shuning uchun ham chiroyli ekansizda. Balki. Kechirasiz, mabodo iPhone зарядник i yo'qmidi? Ha, iPhone yo'qmi? Uzr, uzr. iPhone telefoningizni esga solib ishtahayingiz ham bizdan. Ya, nima buzadi? Oddiy telefon-ku o'lsin. Yomon ham грязнёный odam ekansizda, ha? Ya, hamma mani nima deysiz? Грязнёный. Hamma shunaqa deydi mani, грязиоз deydi. Akajon, ming bor uzr. Ko'p o'ylab ko'rdim. O'sha kuni men sizga tubanlik qilib qo'yibman-da. O'zi ham tuban bola ekansan-da. Ber hay telefonni. Aka, faqat iltimos, shu rasm tushirdim-da, shuni o'zimga tashlab olsam bo'ladimi? Kodi nechi? 4 ta 5. Voy tuban! Yamonim привороченный odam ekansiz, ey. Nima degani bu? Chumo deganida.